Qo'zi qo'chqorlar sotiladi mana. 6 dona soni. Manzil Namangan, Tepaqo'rg'on. Xudo xohlasa qo'y qilib oluvchilarga baqa quvib yuboringchi. Tavsiya akalar. 3 qo'chqor, 3 sog'liq bir-biridan ko'payaveradi akalar. Mana qo'ylarimiz. Nihoyatda toza. Hisorisidan so'raganlarga. Mana akalar qo'ylarimiz. Inshaalloh sal kunlarda bular ham katta-katta bo'lib qoladi. Mana. Jonivorlar. Bitta telefon bilan ish bitadi. Junlari ham shu toza jundan akalar. Mana qo'ylarimiz. 3 dona qo'chqor, 3 dona sovlig'imizdan. Xudo xohlasa akalar qo'y qilib olaman, mayli yaxshi qo'ylardan deb so'raganlarga bitta telefon bilan ish bitadi. Mana dumbalarni qaranglar mana. Rosa osilgan, quloqlari butun. Akalar katta qo'y baqib foyda qiladigan bo'lmayapti akalar. Shu yoshidan olib, chiroyli qilib qarab olsalaring akalar, Xudo xohlasa ham hisorni shu tozalaridan-da bir partiya mana. Qaranglar qo'ydi. Oldidan ko'rsataymi akalar? Mana jullari ham yaltiradi. Mana shu ikkita ekizasi qo'ydi, yaxshisini so'ragan akaxonlarga. Akalar bozorni ko'rib, bemalol telefon qilaverasizlar. Ha akalar. Qo'y qimmat ekan emas, bozordan arzon beramiz. Narx qo'yamiz. Qo'yni sabr qilib baqqanlarga Xudo xohlasa foyda ko'radigan narsalar. Mana onasi ham ikkinchi bolasi, hali yosh. Mana bolasi. Onasini qaranglar, bo'yi, quloqlarini ham ko'ringlar, bolalarini qaranglar. Hamma narsaga yeyaveradi bolalari. Mana. Mana aka. Xudo xohlasa bir telefon bilan ishni bitiramiz. Bolalarini emib turganini qaranglar. Chiroyliligini qaranglar mana. Bozorni tushungan odamlar telefon qilaveradi akalar. Sababi qimmat, arzon deyishlari mumkin. Shunga bozorni bilgan odam o'zi biladi bunaqa qo'ylarni qimmatligini. Qo'yni zoti bor, shu qirg'iz qo'ylardan. Mana. Bolalarni ham qaranglar, qo'chqor sog'liq. Xudo xohlasa telefon qiladi, ish bitadi. Shu bo'g'ozimiz dostavkalari Toshkentgacha. Manzil Namangan, Tepaqo'rg'on tumanida. Telefon nomerlarimiz 95lik 463 41 17. Mana shu sog'lig'imiz sotiladi. 4-chisiga bo'g'oz. Yeb ichishlari zo'r akalar. O'zimizni qo'radan chiqqan. Aylantirib yuboringchi qo'ydi. Mana akalar nihoyatda suyaklik, toza qirg'iz qo'ylardan. Arashanni gibrididan akalar mana qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar akalar.